Uxlov juvalasiz qo'lda xamiri yoyganinglarda shunaqa kapaledek qanot qoqadi desam ishonasizlarmi? Bu juda ham oson. Kamiga pishirganinglarda bunaqa qirsillab beradi. Retseptini sizlarga ham ilindim, qizlarjonlar. Like bosmasanglar xafa bo'laman. Oddiy suv, tuz, ozroq yog' va undan xamir qoramiz. Xamirimizni 5 daqiqa tindirib, mushtlab, yana o'rab olib qo'yamiz. Bu orada biz nachinkasi uchun qiyma tayyorlab olamiz. Xohishga ko'ra go'sht o'rniga ko'katli yoki kartoshka pyuredan foydalansanglar ham bo'ladi. Qiyma va piyozni ziravorlar, bulg'or qalampiri va ozroq chesnok bilan qovurib dimlab qo'ydim. Bu orada xamirni mayda zuvalachalarga bo'lib olamiz. Bitta chashkadagi suvda menda 8 ta dona bo'rik chiqadi. Har bir zuvala xamirni qo'lda yoyib olib, yog'ga bo'lab, ustini selofan bilan yopib olib qo'yamiz. 5-10 daqiqada xamir tayyor bo'ladi. Bu orada qiymani sovutishga qo'yamiz va tingan xamirlarimizni, ya'ni yog'ga to'yingan xamirlarimizni stolni ozgina yog'lab, avvaliga chetlarini, keyin esa chetidan tortib, o'rtasini shunaqa xirpiratib yoyib olamiz. Anti-stress xamir bu qizlar, har yoyganinglarda shunaqa mazza qilasizlar, ishinglar ham tez, oson bitadi. Bu xamirga bir marta o'rgangan odam har doim shunaqa tayyorlashi xohlaydi. Nachinkani o'rtasiga qo'yib, sekin asta chetlarini burab shunaqa forma beramiz. Demi aerogriliga 200 gradusga 20 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Yana usti ko'proq qizarsin desanglar 2-3 daqiqaga qo'shimcha qo'yishingiz mumkin. Tillari bilan chiroyli pishib chiqadi. Hammaga yoqimli ishtaha, e'tibor uchun rahmat. Salomat bo'linglar.